Assalomu alaykum, do'stlar. Bu yerda har xil uskunlarimiz bor. Hozirgi kunda manaqa мешалка lar deysizmi, 3 million 700 ming so'mdan, mana 2,5 0,25 kubalik, motorlari ham yaxshisidan, o'ta quvvatlidan qilingan. Manaqa tallar, talni ham ko'ryapsizlar, pultli varianti, uzoq masofalardan ham qilsa bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar, 1,5 tonnalik. Bu ham yechiladigan qilingan. Umuman ustaxonalarda, keyin masalan, колодец ishlab chiqaraman deganlarga колодец qoliplar hamma turlaridan bor. Bu yerda пеноблок, газоблок, har xil turdagi uskunlar qilinadi. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, пеноблок uskunasini обычный komplekti, hattoki mana 300 dollarlik tom suvoq apparatlarimiz bor. O'zbekiston bo'ylab 300 dollardan mana пеноблок обычный komplekt 700 dollar joyida, 750 dollar vodiy bo'ylab, 800 dollar O'zbekiston bo'ylab. Belada ikki qatorli profilli komplektlarimiz. Buni narxi 730 dollar joyida. Mana обычный belada ikki qatorli profilli komplekt 730 dollar joyida, 780 dollar vodiy bo'lib, 830 dollar O'zbekiston bo'lib. Trendda bo'lgan yevro komplektimiz. Yevro komplektimizni narxi 800 dollar joyida, 850 dollar vodiy bo'lib, 900 dollar O'zbekiston bo'ylab olib borib, quyishlar o'rgatib, mahsulotlar qayerdan olishi, qanaqa tayyorlanishi, hammasini yo'lga qo'yib beramiz. Nomerlarimiz 94 504 11 77. Manaqa Lego variantlarimiz ham bor, xudo xohlasa. Lego variantlarimizni narxi 850 dollar joyida, 900 dollar vodiy bo'lib, 950 dollar O'zbekiston bo'lib. Turbalik teshiklik variantlarimiz 900 dollar joyida, 950 dollar vodiy bo'lib, 1000 dollar O'zbekiston bo'ylab. Заказ ga manaqa o'ntiradigan bochkalar, bir kishi bemalol ishlasa bo'ladi. Ko'ryapsizlar, manaqa zinali varianti, zinasiz emas. Bemalol tepasiga chiqsa bo'ladigan. Endi xonalari bo'lish uchun перегородка lar, 12lik, 10lik, masalan, ichida listini olib qo'ysa 20lik chiqadigan variantlari ham, xohlasa yana yarim перегородка, xudo xohlasa hamma turlaridan bor. Endi bu yerda termopanel ishlab chiqaraman deganlar uchun manaqa termopanel bu yerda uskunlari bor. Komplektimizda manaqa stoli, гибкий kamera qiladigan bunaqa oynasi, краска qilish uchun manaqa stan 6 ta bo'ladi, 3 xil guli bo'ladi. Kompressori, mikser, pulsatorlari, hamma narsalari bilan 900 dollardan kelib bemalol o'rgansanglar bo'ladi. Manaqa termo travertin ishlab chiqaraman deganlarga termo travertin ishlab chiqarishlari o'rgatamiz. Buni komplektida o'zini manaqa мешалка si, vibrostoli, qolipidan 10 kuba bo'ladi. Kelib bu yerda yotoq joylarda o'rganib bemalol anaqa qilsa bo'ladi. Buning narxi ham 900 dollardan. Mahsulotlar qayerdan olish, qanaqa tayyorlanishi, hammasini o'rgatamiz. Endi bu yerda gazoblok uskunalarimiz bor. Gazoblok uskunalarimizni 1,5 ming dollardan boshlanadi. Eqi qoliplar soni ko'payishi, avtomat резка bo'lishi, relsli bo'lishi, shularga qarab narxlar oshib boradi. 1,5 ming dollarlik komplektimizda manaqa suv yonkisi, pastda 1 tonnalik, tepada 110 litrlik tentlari, suv motorlar, datchik, hamma yo'qlari bilan. Ikkita qolipi. Ko'ryapsizlar, bu qoliplar ham yaxshilardan, oqmaydigan, germetiklamaydigan yaxshi qoliplardan. Резка si, arrasi, резка ham universal. 10lik, 20lik, 30lik kessa bo'ladi. Мешалка, mana shu qolipga 12 ta gazoblokka tayyorlaydigan bitta мешалка si bo'ladi. Xohlasangiz 220, xohlasangiz 380, motorlari ham yangi bo'ladi. Bu 1,5 ming dollarlik komplekt. Qoliplar soni ko'payishi kelishilgan holatda, masalan, nechta qolip qo'shiladigan bo'lsa, ular qo'shilaveradi. Endi qoliplar relsda yuradigan desa, relsda yuradigan, bunaqa avtomat резка da kesiladigan desa, avtomat резка da kesiladigan variantlarni xohlasanglar hozir ko'rsatamiz. Dozatorlik, umuman unaqa variantlarimiz ham bor. Endi uchtasi birda komplekt deyiladi. Gazoblok, пеноблок hammasini chiqaradigan o'zini manaqa мешалка si, motorlari bo'ladi. Endi hozir motorlar qatmagan turibdi. Manaqa suv yonkisi, uchta qolipi. Har bittasi oltitadan, uchtasida 18ta chiqadi. Gazoblogi ham tayyor kesilgan variantda chiqadi. Пеноблок endi o'zi bilasizlar, odatiy quyiladi. Endi bunga пеноблок chiqaradigan bo'lsa, пена generatori, kompressor, mikser, ichida pulsator shlankalari bilan раствор bochka. Bunda tom ham qilsa bo'ladi. Mana shu uchtasi birda komplektimizni ham narxi 1,5 ming dollar. Agar gazoblogi o'zini narxini oladigan bo'lsa, unda mini gazoblok 1200 dollar. Hattoki 1200 dollarga ham gazoblok ishlab chiqarsanglar bo'ladi. Mana shunaqa baquvvat. Zaxiralarimiz xudo xohlasa bor. Отход ini qayta ishlayman deganlar uchun manaqa qayta ishlaydigan пресс stanoklarimiz bor. Mana gazoblok отход idan, отход dan foyda. Mana shunaqa bemalol g'ishtlar chiqarsanglar bo'ladi. Bu yerda, xudo xohlasa, har xil turlaridan bor. Hozir sizlarga полный avtomat liniyani ham tanishtirib o'taman. Bizda narxlar, xudo xohlasa, o'ta qulay, arzon narxlarda o'zimiz listlarni kesamiz, bemalol bukib anaqa qilamiz. Mana shu yerda pol avtomat, avtomat liniyalardan xuddi shunga o'xshagan bo'ladi. Manaqa qoliplar komplektlarda masalan 10 talik hisoblanadi. Pol avtomatda masalan 10 ta qolipi, reskasi, suyonkisi, bitta mishalkasi bilan o'zi 6000 dollardan boshlanadi. Qoliplar soni ko'payishiga qarab narxlar oshib boradi. Endi agar mana shunaqa 10 ta qolip, manaqa avtomat reska, mana shunaqa relslari, hamma yo'g'i bilan, keyin manaqa dozatorli bo'ladigan bo'lsa, bu avtomat liniya deyiladi. Bu avtomat liniyada har bir narsa tarozi orqali o'tadi. Masalan, sementi, qumi, suvi, hamma narsasi tarozi orqali. O'zi knopkani bosasiz, hammasini o'zi zapravka qiladi. Masalan, qumni elash uchun o'zini elagi, manaqa o'zini lentasi, keyin bu yerda sementda u shinegi. Endi mana komplektda hozir kichkina silos bunker qilib qo'yganmiz. Bu 45-50 tonnalik katta silos bunker bo'ladi komplektida. Keyin manaqa suv isitishni o'zini aqlli katyoli, tez уже hali kutib qolmaysiz, suvni tashlab beradi. Katyolni o'zini so'raganlar uchun bunaqa katyollari ham bor. O'zini bitta suv bochkasi, motorlari bilan komplektlari qilib beriladi. Buni narxi 23 000 dollardan boshlanadi. Qoliplar soni ko'payishiga qarab narxlar oshib boradi. Manaqa lenta so'raganlarga, lentalar ham yasab beramiz. Kolodis so'raganlarga manaqa kolodis qoliplarimiz bor. Umuman mana shunaqa, ishlab chiqaraman deganlar bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqsa, O'zbekiston bo'ylab olib borib quyishlar o'rgatib ishga tushirib beramiz. Mahsulotlarni ham qayerdan olishlar hammasini yo'lga qo'yib beramiz. Kimga shunaqa uskunalar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 94 504 11 77. Kanalimizga a'zo bo'lib, like bosishni unutmang.